Uloq ko'kpar etigimizni mana замышный modelimiz ham bitdi. Замышный og'darma modelimiz. Kablo taqalarigacha fabrичный chipirak. Chipiraylarimiz 2 silo qalin chipirak. Miqlari ham ikki qatordan qoqilgan, mana заказной qilib. Xizmat bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Etiklarimiz замышный modellarni ham qilib beramiz. Mana tikilish fasonlari ham офицерский fasonda tikilgan. Etiklarimiz hammasi ichki astarigacha 2 silo qalin фабричный кожа. Кожа lari o'ta qalin фабричный. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, profilda WhatsApp, Telegram nomerlarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Xizmat bo'lsa, bemalol. Etiklarimiz mana tikilish fasonlari ham офицерский fasonda tikilyapti. Kablo подошв lari ham фабричный chipirak. Suv tegsa hech bo'lmaydi. 2 silo qalin фабричный chipirak. Miqlari ham mana ikki qatordan qoqilyapti. Заказной qilib. Xizmat bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu замышный modelimiz. Bu фабричный кожа miz mana. Bu фабричный кожа mizni og'darmasi ichki astarigacha hamma etiklarimiz 2 silo фабричный кожа da bo'lyapti mana. Xizmat bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Заказной etiklarimizni hammasi miqlari ikki qatordan qoqilyapti. Xizmat bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.